Assalomu alaykum do'stlar. Bugun noodatiy usulda vocabulary mavzusini ko'rib o'tamiz, ya'ni free time activities, bo'sh vaqtda qilinadigan ishlar bo'yicha so'zlarni o'rganamiz. To'g'riroq gaplarni o'rganamiz. Birinchi misolimizda hozir mana markerni olib I do the gardening deyapti. Men bog' ishlarini qilaman degani. Gardening degani shu ko'chat ekish yoki ko'chat tagini yumshatish, shularni gardening deydi. Bog' ishlariga tegishli bo'lgan ishlar. I do cartwheels. Bu kaleso qilaman degani. Kalesoni bu ikkita qo'l bilan yerga tushib turib, ikkita oyoq bilan sakrab mana qilish, kaleso qilishda. Cart degani arava degani o'zi aniqa alohida anaqasi ma'nosini aytsa, wheel kaleso degani. Aylana kaleso. I do yoga. Yoga qilaman deydi. Yoga ham bir anaqa sportga o'xshaganroq anaqa shug'ullanish turi. I do pottery. Pottery degani kulolchilik. Men kulolchilik qilaman, kulolchilik bilan shug'ullanaman deb tarjima qilsanglar ham bo'ladi. I do jigsaw puzzles. Jigsaw puzzle degani rasmli topishmoq. Anu har xil rasmlarni yig'ishingiz kerak bo'ladi. Kichkina-kichkina anaqalar bo'ladi-da, bosh qotirma. Kichkina rasmlarni xullas, mundoq qarasa yoyib tashlaganda kichkina-kichkina anaqalarda bo'ladi-da, qog'ozga yozilgan bo'ladi, o'sha qismlarini yig'ishingiz kerak bo'ladi. O'shani jigsaw puzzle bo'ladi. I learn a language. Men til o'rganaman deydi. I ride my bike. Men velosiped haydayman. I hide a rose. Uzr, adashdim. I hide uzr, yana adashdim. I ride a horse. I ride a horse. Ot minaman. Ride bo'ladi, velosiped minishga ham. Velosiped uchishga ham ride bo'ladi. I climb mountains. Tog'larni nima deydi? Ustiga cho'qqisiga chiqaman. Tog'larni ustiga chiqaman deganda o'sha tog'larni bosib o'taman degan. I feed the birds. Hop, qushlarga ovqat beraman. I jump in puddles. Bu endi ko'proq bir ana sho'x bolalar bo'ladi-ku. Ko'lmakka sakrayman deyapti. Ko'rib turganingizlar degani. Paddle degani ko'lmak. I make a snowman. Qorbobo yasayman deyapti. I look at the stars. Yulduzlarga qarayman deyapti. O, men ajoyib mashg'ulotlarimdan bittasi. I get a message degani xabar, xat olaman. I get my nails done. Endi bu jayam kerak emas u. Mayli. Tirnoqlarni anu bir balo manikyur shunga o'xshagan narsalar qiladi-yu. O'shani aytyapti. I get my nails done. Shuni shunaqa deydi. I relax in bathtub. Vannada maza qilib rohatlanaman deyapti yotib. I bake cookies and cakes. Shirinliklar va tortlar pishiraman. I collect stamps. Markalar yig'aman. Marka bizda rivojlanmagan-u, chet elda ancha popularniy narsa marka. I have water fight. Mana qo'ldagi suv sepadigan narsasi shu water fight. I have a water fight. I blow bubbles. Pufi chiqarish, blow chiqarish, o'sha bubbles degani ham pufili. I juggle lot. Juggle degani shu anaqa ko'rsataman degani. Fokus ko'rsataman degani. Ham quvvatni aylantirib. I knit. Bu to'qiyman degani. Anaqa to'qish bor-ku, to'qish ishlari. I tell jokes. Latifalar aytib beraman. Plant trees. Daraxt ekaman. I wear costumes. Anaqa ajoyib, g'ayrioddiy hayvonlarni yoki shunga o'xshagan narsalarni kostyumini kiyish, I wear costumes bo'ladi.